turistlar eng ko'p keladigan mahalla shundoq chorsu bozorini orqasida fasadimizni razmeri qirq sakkiz metr uzunasiga bo'lsa o'ttiz ikki metrlik joy ровный o'n besh yarim sotixli hovli bu joyimiz ko'ravotganinglardek oldin hovlilar bo'lgan buzib tashlangan binolarimiz bu yerda hozirgi kunda гостиница qurish uchun tayyor qilishmoqchi bo'lishgan o'zi bu joyni egalari bu yerga гостиница qilishmoqchi bo'lishgan chunki bilasizlar hamma kelgan turistlarimiz bu yerda chor suvga keladi chorsuv bozorga shundoq yonida o'zi qadimiy mahalla bo'lib bu joyimiz e, mahallamizni ichlarigacha to'liq rekonstruksiya bo'lyapti o'n besh yarim sotix xohlasanglar biznesiglar uchun xohlasanglar e, bu yerda yana katta коттежный городок e, yoki manimcha endi dom ham qurib quribsa bo'ladi e, sotilyapti biza reklama qilib berdik reklama asosida joyi egalaridan shayxontohur tumani chorsu bozori shundoq orqasida o'n besh yarim sotixli joy